Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan birgalikda Illuminati tashkilotining atayin tayyorlagan bir videosini sizlar bilan birgalikda tahlil qilamiz. Videoni boshlashimdan oldin bu lavhaga diqqat qiling. 2019-yil 15-aprelda Notre Dame'da chiqqan yong'inda 856 yillik tarixiy qalaning kattagina bir qismi yonib kulga aylandi. Juda ham qattiq qo'riqlangan bu qalada qayerdandir yong'in chiqib, butun boshli qalani yo'q qila oladimi? Albatta, bu holat videomizning mavzusi emas. Chunki bu yong'inning kelib chiqishi va keyinchalik dunyoda bo'ladigan voqealar aslida juda oldindan reja qilingan. Videoda reklama yo'qligi uchun videomizga bir dona like bosib qo'ying. Demak, biz boshladik. Audio Jungle. Bu videoda shunday yashirin sirlar va rejalar borki, dunyoning kelajagiga ta'sir qilishi aniq. Ba'zi bir insonlar bunaqa gaplarni safsata deb o'ylashlari ham mumkin. Siz ham bu multfilmlar kelajakni qanday qilib bila oladi deb o'ylashingiz mumkin. Albatta, kelajakda nima bo'lishini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Ammo dunyodagi bu yashirin tashkilot kelajakda nimalar bo'lishini reja qilib uyushtira oladi. Bu gaplarni isbot qilish uchun videoni aniq bir fakt bilan boshlaymiz. Egzak binolarni portlaganini bilasiz. Bu voqea 11 sentyabr 2001-yilda sodir bo'ldi. Bu portlashdan 4 yil oldin The Simpsons multserialida egzak binolarni qachon qanday portlashi ko'rsatib berilgan. Bu qissaning qo'lida turgan daftaridagi 911 raqamlari bunga yaqqol misol. Yana bir shunga o'xshash dalil. Portlashdan 5 oy oldin Johnny Bravo nomli multserialda devordagi rasmda bir binoni tutunlar ichidagi holatini va u rasmda coming soon, ya'ni tez orada yozilganini ko'rishingiz mumkin. Illuminati o'z qora ishlarini oldindan ko'rsatishni yoqtiradi. Bu narsa ularni kelajakda dunyoga hukmronlik qilishlarini bir belgisi hisoblanadi. Ana endi bu tashkilotning kelajakda bo'ladigan voqealarni ko'rsatib bergan multfilmini tahlil qilamiz. iPad God 2. Videoning boshlanishida boyagina men sizlarga aytgan bir holat bor. Orqa tomonga diqqat bilan e'tibor berib qarasangiz, tutunlar ichidagi ikkita binoni ko'rasiz. Buni yanada tushuntirib bergan bir holat bor. Pastdagi yozuvga diqqat bilan e'tibor berib qarasangiz, 9 tarifga ko'zingiz tushadi va oldida Rim raqamlari bilan 2 yozilgan. Bu ikkisini birlashtirsak 9 va 11 raqamlari paydo bo'lyapti. 2 raqamini Rim raqami bilan yozganlari 100% ataylab qilingan ish ekanligini sezdirib turibdi. Egzak binolar va 911 raqamini birlashtirsak, egzak binolarni portlagan vaqtini ko'rishimiz mumkin. Bu sahna multserialning boshlanishi. Qamab qo'yilgan bir echki. Ba'zi bir manbalarda echki shaytonning yer yuzidagi belgisi hisoblanadi. Shundoq ham peshonasidagi 666 raqami buni isbotlab turibdi. Echkini pastida bir xizmatchi itini zo'rg'a ushlab turganini ko'rasiz. Qo'lida esa bir qurol bor. Keyingi sahnada esa shaytonni tasvirlagan qo'llarni ko'ryapmiz. Bir qo'lida pulning belgisi bor, ya'ni Amerika dollari. Ikkinchi qo'lida esa urushning belgisi bor, ya'ni qon bor. Qo'llarida esa iplar bilan qo'g'irchoq qilib o'ynatayotgan bir odam bor. Amerikaning eski prezidenti Jorj Bush. Bu sahnada Jorj Bushni shaytonga xizmat qilganini bizga ko'rsatmoqchi bo'lishgan. Aslida shaytonga xizmat ham emas. Shaytonning rejalarini amalga oshirishda xizmat qilgan desak to'g'riroq bo'ladi. Misol uchun, urush, qullik, ochlik, shaytonning orzu qilgan ishlarini Jorj Bush amalga oshirib kelgan. Hammaga ma'lumki, butun dunyo Jorj Bush prezident bo'lgan davrida yetarlicha bunaqa holatlarni boshidan o'tkazgandi.
George burchini va sinfdagilarni katakchalik xonada ko'ryapmiz. Bu belgi ham masonlarning bir belgisi hisoblanadi. Dunyoni boshqarishda masonlarning o'rni katta ekanligini ochiq-oydin ko'rsatmoqchi bo'lishgan. George burchini harakatlari mantiqsiz, ahmoqona ekanligini ko'rishimiz mumkin. Boshidagi shapka esa unga jinni ahmoq roli berilganligini bildirib turibdi. George Burchning ahmoqligi Amerika xalqi tomonidan bir necha bor tilga olingandi. Buni siz ham yaxshi bilasiz. Endi esa doskaga va atrofdagi jismlarga diqqat bilan qarang. Bu sinfdagi jismlarda kelajakka oid qiziqarli havolalar bor. Masalan, chap tarafdagi xaritada Amerikani bir qismini ko'rsatgan ishoratli yerlar bor. Albatta, bu ishoralar taxminan belgilanmagan. Birinchi ishoratli yer. Bu yer New York. Egzak binolarni portlatilgan joy. Ikkinchi ishoratli yer. Oklahoma City. 1995 yildagi bombali hujum bo'lgan joy. Uchinchi ishoratli joy. New Orleans. 2005 yilda Katrina dovuli bo'lgan va shaharni yer bilan bitta qilingan kun. To'rtinchi va so'nggi ishoratli yer. 2010 yil 20 aprelda Meksika dengizida AQSh davlatining eng katta neft bilan bog'liq baxtsiz hodisasiga sabab bo'lingan joy. Xaritaning yuqorisida bir boyqush bor. Bu boyqushning ma'nosi dunyo liderlarini har yil bir oraga kelib o'z marosimlarini o'tkazadigan joyni bildiradi. Ba'zi bir manbalarga ko'ra, bu marosimning nomi Bohemian deb ataladi. Bu yerda dunyo uchun juda ham muhim qarorlar chiqarilishi aytilmoqda. Xaritaning pastida esa qorga o'xshash shaklga ko'zingiz tushadi. Bu qor parchasining ich qismiga e'tibor berib qarasangiz, keksagram, ya'ni Isroilning bayrog'ini ko'rasiz. Endi bu uch lavhani birlashtirsak, qarshimizga nima chiqar ekan? Birinchi, dunyoni biz boshqarmoqdamiz. Ikkinchi, Isroilning, ya'ni Rothschildning kuchi ham biz bilan. Uchinchi, agar kerak bo'lsa, istagan ishimizni qila olamiz. Bu gapni isbotini videoni davomida ko'rib borasiz. Doskada evolution, ya'ni evolyutsiya yozuvini ko'rishingiz mumkin, lekin ba'zi harflar atayin tushirib qoldirilgan. Past tarafda esa F tenglik minus F formulasini ko'rishingiz mumkin. Bu formula Newtonning 3-chi harakat qoidasi, ya'ni jismga qandaydir kuch bilan zarba berilsa, jism ham zid tarzda orqasiga qaytishi deb tushuniladi. Yonida esa bir ajdarho va yuqoridan kelgan chaqmoqni inson miyasini ikkiga bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Sizningcha bu ikki havolaning ma'nosi nima bo'lishi mumkin? Videoni ko'rishda davom etamiz. George burchini bir onda Barack Obamaga aylanganini ko'ryapmiz. Ya'ni o'z joyini Obamaga bo'shatib berishini. Diqqat bilan e'tibor berib qarasangiz, Obamani o'qimishli odamlarni bosh kiyimini kiyganini va madaniyatli ekanligini ko'rishimiz mumkin. George Bush esa ahmoqona bosh kiyim kiyib, jinniga o'xshab harakat qilgandi. Obamani esa atrofga qahqahlab kulishini ko'ryapmiz. Juda ham aqlli, juda ham yaxshi prezidentga o'xshatishgan. Obamani bu harakati aksincha rol o'ynayotganini ham bildirib turibdi. Chunki doskadagi baland ovoz bilan kul yozuvini o'qishingiz mumkin. Bu yozuv dunyoni boshqarayotganlar tomonidan berilgan buyruq ekanligi aniq. Obama kularkan egilib, qo'llarini birlashtirib, tiz cho'kkan shaklda ishora qilganini ko'ryapmiz. Sizning so'zingizni eshityapman ma'nosida. Haqiqatan ham Obama kulib yurardi. Obama bu lavhada kulib turgan bo'lsa-da, u haqida biroz ma'lumot to'plasangiz, Obamani dunyoga kulmaganini va achinganini ko'rasiz. Bu yerdagi kichik qizni ko'pchiligingiz tanidingiz. Alisa va ajoyib dunyo multfilmidagi o'sha qiz. Bu gapni isbotini orqadagi quyon va exit, ya'ni chiqish yozuvidan bilib olsangiz bo'ladi. Diqqat bilan e'tibor berib qarasangiz, chiroqlar o'chganida quyon va exit yozuvi yaqqol bilintirib qo'yilgan. Qizni atrofida sim bilan o'rab bog'langan yosh bolalar bor. Bolalarni bo'yinlari egik va baxtsizlar.
Bu lavhada esa lagerdagi mahbus bolalarga urg'u solingan bo'lishi mumkin. Ajoyib dunyo multfilmida bu holatni teskarisini ko'rgandik. Bu sahnada esa azoblangan va baxtsiz bolakaylarni ko'rsatib o'tishibdi. Multfilmning davomida esa qiz olmani yerga tushirganini ko'ryapmiz. Olma ikkiga bo'llandi. İçidan esa lotus gülü o'sib chiqdi. Bu belgi esa manavi oydinlikka erishishni kaliti hisoblanadi. Yerdagi L va K harflarini ham ko'ryapmiz. Sizningcha bu L va K harflarining ma'nosi nima bo'lishi mumkin? Obamaning oyog'ini tagida haj belgisi bor Angliyaga oid oltin tanga ko'rinyapti. Bu sahnada Bitcoin puliga urg'u berib o'tilgani aniq. Bu sahnada esa birdaniga Obama andisha ichida qolib, peshonasidan sovuq ter oqmoqda. Menimcha kimdir uni sotib qo'yganini tushunib yetdi. Kamera Obamadan uzoqlashganda oynada ko'ringan, keyin esa devorda chizilgan grafikni ko'ryapmiz. Diqqat bilan e'tibor berilsa, buni Psalm 23 yozuvi ekanligini bilib olsa bo'ladi. Bu diniy kitobdan olingan, ya'ni Zelortdan. Aslida dinga ham aloqasi bor. Chaqmoqni oldinroq ham ko'rgandik. Sinfdagi chaqmoq bilan bu yerdagi chaqmoq ham bir xil. Chaqmoqni ko'rsatib nima demoqchi bo'lishyapti? Diqqat qiling. Ham miyamiz bilan va aqlimiz bilan, hamda dillarimiz bilan bizlarni bir-birimizga qarshi qilib urush chiqara olishlarini ko'rsatib berishmoqchi bo'lishgan. Illuminatining asl maqsadi dunyoda yangi dinni kashf qilib odamlarni shu din bilan boshqarmoqchi bo'lishlari mumkin. Endi esa Amerikaning bayrog'ini ikkiga bo'linganini ko'ryapmiz. Ikki parchani bir dona ip ushlab turibdi. Yaqin kelajakda Amerikada ichki urushlar boshlanishi aytilmoqda. Buni siz ham eshitgansiz. Bu bayroq bilan bunga urg'u berilgan bo'lishi mumkin. Buni vaqt o'tgan sari ko'rib boramiz. Yana egzak binolarni portlashini ko'ryapmiz. Bu sahnada Usama bin Ladinni ko'ryapmiz. Yonidagi islomning belgisi hilol oy bilan birgalikda kimgadir duo o'qiyotgandek. Ammo muhim bir belgi bor. Ustidagi kiyimda AQSh armiyasiga qarashli logo bor. Bu belgi ularga xizmat qilganini yaqqol bildirib turibdi. Orqa tarafga diqqat bilan qarasangiz, neft qazilayotganini ko'rishingiz mumkin va u neftni Amerika yashirin tarzda olib kelayotganini ham ko'ryapmiz. Bu yerda ozodlik haykalini ko'rmoqdamiz. Isroilning logosini ustida joylashtirilgan. Ammo ozodlik haykali birdaniga yiqilganini ko'rmoqdamiz. Bu esa Isroil bilan bir bo'lgan Amerikani oralariga sovuqchilik tushishini bildiradi. Yoki Amerikani bu ishdan zarar ko'rishini bildiradi. Chunki chiqqan neftdan Isroil ham foydalanmoqchi. Bunga o'xshash holatlar vaqtlar o'tib, oralariga sovuqchilik tushishini anglatadi. Endi esa hali tug'ilmagan chaqaloqni onasini qornidayoq ko'rmoqdamiz. Bolani atrofini ilon o'rab olmoqda. Chaqaloqni televizorning ichidan bir ko'z kuzatib turganini ko'rmoqdamiz. Buni ma'nosi hammaga suvdek ayon. Yangi tug'ilgan har bir bola televizor yoki sotsial set tarafidan miyasi yuvilayotgandek tug'ilmoqda. Bolalar tug'ilib ulgurmasidan yomonlik atroflarini o'rab olmoqda. Bu sahnada yuragi yonib uxlab kelayotgan odamni ko'rmoqdamiz. Peshonasida biz bilgan Illuminatining belgisi bor. Bu ko'rib turgan odamingiz soxta payg'ambar, ya'ni soxta Isodir. Boshidagi ismdan Iso payg'ambarni o'lgan kunidagi holatiga urg'u solinganini ko'ryapmiz. Nima uchun soxta payg'ambar ekanligini birozdan keyin tushuntirib o'taman. Endi esa Dajjolni ko'rmoqdamiz. Dajjol bir necha diniy kitoblarda bir ko'zli yomon kishi ekanligi aytib kelingan. Agarda meni gaplarimni yolg'on deb o'ylasangiz, videoni to'xtatib Dajjol haqida ma'lumot to'plashingiz mumkin. Dajjolni bir ekranda ko'rmoqdamiz. Soqolida Illuminatining aniq bir belgisi bor. Bola esa katta bo'lgan va miyasi anchagina xiralashgan.
ya'ni to'xtab qolgan. Bu bolakay hozirgi kundagi bolalarga juda o'xshab ketadi. Bolalarni 2-3 yoshlaridan qo'llarida telefonlar, planshetlar bilan o'yin o'ynarkan, videolar tomosha qilarkan ko'ryapmiz. Afsuski, hozirgi yosh oilalarda bolalarni tinchlantirishni oson yo'li telefonlar, planshetlar bo'lib qolmoqda. Ko'pchiligimiz dajjolni inson kabi tasavvur qilamiz. Balki haqiqatan ham dajjol medianing o'zi ham bo'lishi mumkin-ku. Media deb yomon o'rnak bo'ladigan kinolar, o'yinlar, sotsial set va boshqalarini aytmoqdaman. Bir o'ylab ko'ring, insonlarni ishontirishni va insonlarga ta'sir o'tkazishni eng yaxshi yo'li sotsial set, ya'ni internet emasmi? Bu yerda bolakayni aqli xiralashgan bir shaklda ko'rmoqdamiz. Masalan, yonidagi igna va dorilarga e'tibor bering. Ko'p kit o'yinidan ta'sirlangan yoshlarni o'z-o'zlarini o'ldirganliklarini eshitmaganmidingiz? U o'yindagi bolalarga qildirilgan ishlar sizningcha normal holat bo'lishi mumkinmi? Mana bu media yoki dajjolni bolalarni zehnlariga ta'sir o'tkazayotganini ko'ryapmiz. Bu lavhada esa xayolot raketalari bir masjidni portlatmoqda. Soxta payg'ambarni takroran ko'rmoqdamiz. Qo'liga qo'ngan kapalakni bir onda yoqib kulga aylantirmoqda. Kapalak umid degani. Aslida shu nuqtada bu kishini yomon odam ekanligini aniq ayta olaman. Musulmon bir ayolni bolasidan ajralganini ko'ryapmiz. Qo'lidagi bomba esa o'limini sababi ekanligi aniq. Orqa tarafda esa atom bombaga o'xshash bomba hozirgina tushganligi bilinib turibdi. Osmondagi tutun shaklidan va yoyilish izidan bu narsani atom bombasi ekanligi aniq. Bu sahnada esa yuzidagi chiziqlardan va rangidan bu bolakayni afrikalik ekanligi bilinib turibdi. Bolakayni oldida esa yarim yalang'och bir odamni ko'ryapmiz. Bu yerda bolalarga nisbatan jinsiy zo'ravonlik sahnasi ko'rsatib o'tilgan. Bolachani titraganini ko'rib turibmiz. Oldidagi qutini ochmoqda. Quti ochilganda esa bolachani ko'zidagi nur so'nmoqda. Yana qaytib lotus gulini ko'rmoqdamiz. Bu sahnada kommunizmni botganini, ya'ni yo'q bo'lishini ko'rmoqdamiz. Kommunizmning belgisida o'roq va to'qmoq borligini ko'pchiligingiz yaxshi bilasiz. Videoning davomida oq bayroqli bir odamni ko'ryapmiz. Urushni oldida tik turib tinchlik istagan bir odam. Bu odamni qarshisida o'limni bildirgan bir skelet bor. Bayram qilmoqda va ortiq voz kech, mag'lub bo'lding demoqda. Bu gaplarni eshitgan bu kishi barcha umidlarini uzmoqda. Bu sahnada esa soxta payg'ambarni qayiqda uyqu holatida ko'rmoqdamiz. Oyog'idan olovlar chiqmoqda. Dajjolni hali ham yosh bolalarni fikrini buzayotganini ko'rmoqdamiz. Bu katta kichik ekranlar orasidan soxta payg'ambar olov bilan birgalikda yonib chiqib kelmoqda. Qayig'iga baliqlar to'lmoqda. Bu ikki ma'noni bildiradi. Payg'ambar kelganida to'kin sochin hayot u bilan birgalikda kirib keladi yoki uni ortidan ergashadigan ko'pchilik bo'ladi. Payg'ambar kelganida uni orqasidan ergashadigan ko'pchilik bo'lishi aniq. Diqqatli bo'ling. Bu lavha kelajakdan bizga bir signal bo'lishi ham mumkin. Galstukli ko'p odamlarni ko'rmoqdamiz. Bu odamlar hozirgi dunyoni boshqarishga harakat qilayotgan odamlarga ham o'xshaydi. Soxta payg'ambar o'rtaga chiqqan bir paytda bu odamlar birdaniga yo'q bo'lib ketyapti. Orqasidan dajjol deb o'ylaganimiz ekran ham soxta payg'ambarni kelishi bilan qochib ketmoqda. O'z joylarini boshqa bir odamga bo'shatib berishganga o'xshamoqda. Dajjol oradan chiqishi bilan aqli xiralashgan bolani o'ziga kelganini va sog'lomlashganini ko'rmoqdamiz. Albatta, soxta payg'ambar nimaga dunyoga hukmronlik qilayotganlarga qarshi chiqsin yoki dajjolni qochirib yuborsin deb o'ylashingiz mumkin. Buni sababi soxta payg'ambar oldin yer yuziga haqiqiy ekanligini ishontirishi, insonlarga o'zini yaxshi odam ekanligini isbotlashi kerak. Barcha soxta harakatlar ham shuning uchun oldindan reja qilingan. O'limni yoki yomonlikni bildirgan bu jism hali ham o'z ishini bajarayotganini yana bir bor ko'rmoqdamiz.
soxta payg'ambar kelganidan keyin musulmonlarni oyoqqa turishiga va yuksalishiga ham urg'u berib o'tilibdi. Bu sahnada soxta payg'ambar degan kishini shaytonga tegishli bo'lgan eshikdan chiqib kelayotganini ko'rmoqdamiz. Yomonlik bor tarafdan kelyapti. Keyinchalik esa soxta payg'ambarni sayohatini tugaganini ko'rmoqdamiz. Aynan shu yerda uyg'onmoqda. Ko'zini ichidagi olov bilan birgalikda boshidagi o'ralgan sim ham yo'qolmoqda. Keyinchalik esa u dahshatli voqea sodir bo'lmoqda. Orqa tarafda turgan Notre-Dame qalasi yer bilan bitta bo'lmoqda. 2012-yilgi bu multfilmda ko'rilgan bu qulash sahnasi 7 yil keyin hamda aynan shunday bo'lib haqiqatga aylandi. Juda ham qiziq va qo'rqinchli. Bu sahna ko'pchilikni o'ylantirib qo'ygani hech kimga sir emas. Videoning oxirida quyosh tarafidan kelgan samoviy toshlarni Misr piramidasini parchalaganini ko'rishimiz mumkin. Orqasidan qolgan piramidalar ham parchalanmoqda. Balki bu holat kelajakda bo'lishi mumkin. Chunki bu holatni bizga ishorat qilib ko'rsatishibdi. Videoni asl maqsadiga kelsak, dunyoda Illuminati ismli haqiqiy bir tashkilot bor. Bu narsa aslo tortishilolmas va bu tashkilotning kuchini dunyoni boshqarayotgan odamlar qo'llab-quvvatlamoqda. Videoni boshida aytganimdek, ba'zi filmlarda yoki multfilmlardagi sahnalarni ba'zi qismini masonlar oldindan ko'rsatishadi va bu narsadan zavq olishadi. Bu holat kelajakni bilganlarini emas, aksincha kelajakda bo'ladigan voqealarni uyushtira olishlarini anglatadi. Kelajakdagi yillarda nimalar bo'ladi? Bularni birgalikda ko'ramiz. Videoda men qochirgan belgilar, ishoratlar bo'lsa, kommentariya qismida yozib qoldiring. Unutmang, bu Bor Gap kanali. Hali biz bilishimiz kerak bo'lgan juda ko'p sirlar bor. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.